Базарга ошондо болуп киргизилип атат. Азыр мен счету чыгарып берем мына. Туугандар, бүгүн 2-март, жалаң оокат мал базары. Мен төлөп турам мына. Чип басмай сайын киргизбей атат. Ажеке, баардыгына басым. Hamma chekadan bosilyapti. Chiqqandagi bosdim, chiqqandagi Болду. Ой, токто, ой. Ошо. Ой, ана. Бересиңби? Басылдыбы? Басылды. Э, хожа, э, хожа. Алып кеп бер. Киргизбей атат, туугандар. Караңыздар. Базарга чипсиз киргизбей атат. Буну канча болот? 150 сом болсо, мал үйдү дагыбы же только? Мал базарга чиби жок, Атка 150. Койлоргочу, кой? Койго жок, апа. Аларга жок, а? Мынакей, атка эле 150 экен, туугандар. Мынакей. Мындай болуп текшерип киргизди. Bunday deb hamma ketib qolyapti. Бул нени текшерет, братан? Мынау. Bu boy bosgan номер bor yo'qligini bildirib beradi ichida. Mana uni hozir mana yiltirab tursa tekshiryapti. Yiltiroq o'tsa o'chadi. Бар жоғын билет экен да бул, а? Чип бар жоғын. Bor yo'qligini aytib beradi. Жакшы. Bo'lsa bosilmaydi. Bo'lsa bosiladi. Жакшы. Туугандар, бүгүн мынакей буюрса мал базарды тартабыз, туугандар. Бүгүн 2-март, сабан уйларды тартабыз баштап. Жакшы. Чыгып калды атабы? Я шул канчада болосуз? 110 миң, э? Канчанчы боласыз? Баласы ургачы? Эркек. Баласы эркек, 3-чү боласыз экен. Канча сүтү бар эми? 2 күн болуп турган. Бул жерде болду да. Канчада отасыз, ака? 65 миң кылды. 65. Эркек. Эркек. Канча сүтү бар эми мунун? Сүтүн билбейм экен. 3 ай болду алган. Мынакей, 65 миңге берилип атат, туугандар. Баласы эркек экен. 65 миң болуп кетти. Экинчи, үчүнчү жаштар. Экинчи, үчүнчү тууган бала. Жакшы. Кайсы бала болду, ака? Канча берди? Баласы урган жок окшойт, э? Баласы урган экен. 63 миңге бербей атат. Бир келсе карообуз жазып кичине Сүтү дагы бир 5-6 литр бар экен. Жакшы. Канчада отасыз, ака? Канчада отасыз? А? Баласы ургачыбы? Канча сүтү бар экен? 100 миң деп атыптыр, туугандар. 12 литр сүтү бар экен. Жакшы. Кайсы болду, ака? Малбы? Molda işte. Канча берди, ака, шуну? 56 калды. Ака, 56 миңге болду, туугандар, бербей атат. Ушул. Баласы эркек экен, туугандар. Каран билеличи, туугандар. Я мол канчада атасыз экен үйдө? Үйдө. 85. 85. Баласы ургачы? Канча сүтү бар экен? Баласы эркек экен, туугандар. Сүтү 10 литр бар экен. 70ке бербедим дейт. Жакшы. Канча болду ош? Бөлөгүн тарта берсе, муну тартпайт. Ана коңар. Өзүң телефондо көрөсүң, бал үйгө баргандан кийин. Канча болду, канча? Сен алсың айтың, сен ал. 90. 90 миң деп отур эди туугандар, караңыздар. Мынага арзаны, эркек барат. Сиз канчада атасыз эке? 100 миң дедим. 100 миң. Боз. Бозбу бул, э? 3-4 күндө тууат экен. Базар канча берди экен эми? 81 миң сом берди мага. Боз малга. 70ке сатасыңбы? Жакшы. Каналга катталбагандар катталып койгула, туугандар. 80 500 сом берди, туугандар, ушул. Баласы эркек экен. Үчүнчү баласымбы? Кем мал жаш экен. 5 500 сом кошулуп атат. Булк этпейт. 8 класста окуган неберелер сойт. Сүтү эми койгой. Мангара болуптур. Кичине болуптур, болуптур эми. 200 сом жол койгон. Кой эмес го бак. Кызыма тоймайыма кетет. 200 сом жол. Акыркы сөз. Акыркы сөз. 1 сом. 80 миң. Бердим. Чыгарабыз. 81ге чыкты ушул ой. Туугандар. Сатылбай атат. Канча берип атат? Баласы эркек экен. Канчада атасыз экен? 100 миң. Базар канча берди экен? Базар берилет. Канча сүтү бар экен? 10 литр сүтү. 100 миң деп атты, туугандар. Жакшы. Торпоктор канчадан экен? Не кылып 15тен 20га чейин. 15 миң 20 миң. Эми породасы кандай экен бунун? Шведтер бар, Алатоо бар. Шведтер дагы барбы? Алатоо. Сементал бар. Жакшы. Көбүнчө булар ургач окшойт экен, э? Ургачылары бар, эркектери бар. Жакшы. Телефон номерин калтырып коеюн мында, айтасызбы? Ала тургандарга, э? Кайсы номер? Айта бериң. 0707 0707 81 81 73 73 73 73. Жакшы, мынага чала бересиздер дейт алар. 30га чейин. Мынага 15 миңден 30 миңге чейин. Кайсы 30 миң экен ошондо? Мыналар шведтер. Мыналарбы швед? Эркек да булар, э? Жакшы. Байтуу эле канал. Мынага туугандар, караңыздар. Телефонду айтың эле. Байтуу эмес экен, досту. 553 553 48 59 00. Породалар кандай экен? Швед, Галштин, Сементал, Алатоо, лимузин, ушулар. Охо. Рефорд. Көп экен бу жерде. Таза окшойт да булар, да? Сорт эми. Таза экен туугандар. Чала бересиздер. Телефон номерин айтма. Телефонду айтыңыз, э? Сиз эми айтпаңыз. Сиз дагы айтып коюңуз. Номерге чала бересиз. Мынага чала бересиздер туугандар. Канча болду экен ушул? Боз бекен шулар? Кысыр булар. Кысырбы? Канчадан атасыз эми бу? 110 миң сом камы. Экөөбү же бирөөбү? Экөө жуук экен да. 110 миң деп атыптыр мынакей. Баласы эркек экен. 110 ming deyapti туугандар. Канча беришти, ака эми? 95 миң беришти. 95 миңге сатылып караңыздар. Жакшы. Я боозбу сиздики? Канчадан деп атасыз буларды? 140 миң. Жууга 140 миң сом. Базар канча берди? Базар har xil qilishib o'tadi. Har xil. 140 миң деп. Beshinchisi mana ikkinchisi. Бешинчи туушу, бул экинчи тууш, а? Жакшы, мынакей.